Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Aksirish va esnash insonlardan doimo sodir bo'ladigan ishlardir. Lekin bu ikki ish bir-biriga teskaridir. Ya'ni inson aksirganda butun tanasi yengillashib tetiklashadi va to'at ibodatlarga rag'bat yuzaga keladi. Esnash esa g'aflat va dangasalikka sabab bo'ladigan malollanishdan yuzaga keladi. Shuning uchun aksirish Alloh taologa Esnash esa shaytonga nisbat beriladi. Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: Alloh taolo askirishni yaxshi ko'radi, esnashni esa yomon ko'radi. Qachonki biror shaxs aksirsa, alhamdulillah desa, uni eshitgan musulmon zimmasida unga yarhamukalloh deyish haq, shart bo'ladi. Esnash esa shayton tarafidan bo'ladi. Qachonki biron kimsaga esnash kelsa, imkon boricha uni qaytarsin. Negaki, inson qachon esnasa, shayton kuladi, ya'ni xursand bo'ladi. Shuning uchun esnash yalqovlik va g'aflat belgisidir. Shayton esa bu kabi ishlarni yaxshi ko'radi. Imom Buxoriy rivoyati. Aksirganda va esnaganda qanday yo'l tutishimiz kerak? Ularning foydalari yoki zararlari bormi? Hozirgi kun shifokorlari shunday deyishadi. Esnash miya va jismga kislorod va ozuqa kerakligining belgisidir. Shuningdek, nafas olish organlari miya va tanaga yetarlicha kislorod yetkazib bera olmayotganligiga ham dalil. Bunday yetishmovchilik mudroq, hushdan ketish paytida va o'lim oldidan ham sodir bo'ladi. Agar baland ovozda haq deb esnalganda og'iz ochiq qolsa, og'iz bo'shlig'i orqali tanaga turli mikroblar, changlar va hasharotlar kirib ketishi mumkin. Esnash paytida chap qo'l kaftining orqasi bilan og'izni to'sishning bir nechta hikmatlari bor. Avvalo, bunday qilish yuksak odob namunasidir. Esnovchi og'zini ochgan paytda undagi taom qoldiqlari, so'lak, siniq qishiq tishlar ko'rinishi, shu bilan birga yomon hid anqib atrofdagilarni noqulay ahvolga solishi mumkin. Qo'l bilan to'silganda esa chang, hasharot va turli mikroblarning og'izga kirishining oldi olinadi. Esnash charchaganlik, loqaydlik, dangasalik alomatidir. Shuning uchun esnagan odam Allohdan, shaytonning yomonligidan panoh so'rash kerak. Aksirish esa mutlaqo esnashning teskarisidir. Aksirish kuch bilan to'satdan sodir bo'ladi. Odam aksirgan paytda o'pkasidagi havo zarb bilan tashqariga otiladi. Chiqish paytida yo'lidagi chang, mayda zarralar, mikrob va hasharotlarni og'iz va burun bo'shlig'i orqali tashqariga olib chiqib ketadi. Aksirishni Alloh taolo yaxshi ko'radi. Aksirishning insonga ko'plab foydalari bor. Inson aksirgan paytda yengillashadi. Nafas olishi osonlashadi. Tanasidagi zararli mikroblar chiqib ketadi. Aksirgan inson rohatni his etadi. Esnagan odam esa og'irlikni sezadi. Lekin aksirish kuchli bo'lgani uchun uni og'iz yoki ro'molcha bilan yopish kerak. Aks holda aksirish chog'ida og'izdan so'lak, ovqat qoldiqlari va hokazolar otilib, atrofdagilarga, yaqinda turgan taomga tegish mumkin. Bordi-yu aksiruvchi kishi bemor bo'lsa, aksirganda undagi kasallik mikroblari sog'lom kishilarga borib tegishi mumkin. Shuning uchun aksirgan kishi qo'li yoki kiyimi bilan og'zini yopishi sunnat hisoblanadi. Shu bilan birga aksirayotganda ovozni pasaytirish ham lozim. Bu haqda hadis sharifda shunday deyilgan. Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aksirganlarida qo'llarini yoki kiyimlarini og'izlariga qo'yardilar va u bilan ovozlarini pasaytirardilar. Abu Dovud va Termiziy rivoyat qilishgan. Ushbu sunnatga amal qilish tufayli aksirgan paytda yonidagi kishilarga aziyat berishdan saqlangan bo'ladi. Shariatimizda aksirgandan keyin Allohga hamd aytishga buyurilgan. Bu haqida hadisda shunday deyilgan. Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam: Sizlardan biringiz aksirsa, alhamdulillah, Allohga hamd bo'lsin deb aytsin. Uning birodari esa
unga yarhamukalloh, Alloh senga rahm qilsin desin. Birodari unga yarhamukalloh deb aytsa, u yahdikumullohu va yuslihu balakum. Alloh sizlarni hidoyat qilsin va ishlaringizni isloq qilsin deb aytsin dedilar. Buxoriy rivoyat qilgan. Aksirish kuchi shunchalik kattaki, u shamoldan ham tez bo'lib, soatiga 160 km tezlikdan oshadi. Shifokorlar aytishicha, inson aksirayotgan paytda yurak urishi to'xtab, yana ishlab ketar ekan. Qolaversa, bunday katta kuch bilan aksirish chog'ida qovurg'a suyaklaridan birortasi sinishi hech gap emas. Agar aksa kelgan paytda uni chiqishdan to'sib, qasddan to'xtatilsa, miyada qon quyilishi sodir bo'lib, bu o'limga olib kelishi mumkin ekan. Agar aksirish paytida ko'zlarimizni ochiq holda qoldirsak, ular o'z chanog'idan chiqib ketishi mumkin. Shuningdek, aksirish asnosida nafas olish, hazm qilish va siydik ayrish organlari ham ishlashdan to'xtaydi. Aksirgandan keyin esa Allohning rahmati bilan barcha a'zolar hech narsa bo'lmagandek ishlab ketadi. Yurakka yana ishlash qobiliyatini ato qilgani, to'xtagan a'zolarga faoliyat yuritishga izn bergani, tanaga yengillik ato etgani, undan turli zararli zarralarni ketkazgani va ko'zlarni salomat saqlagani uchun Alloh taologa hamd sanolar aytiladi. Dinimizda insonga nima foydali bo'lsa, o'sha ishga buyurilgan, nima zararli bo'lsa, undan qaytarilgan. Har bir ishda bo'lganidek, aksirish va esnash chog'ida ham shariatimiz ko'rsatmalariga amal qilsak, ikki dunyoda saodatli bo'lamiz.